Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, kanalimiz a'zolari. 3 dona juda ham chiroyli ishlangan, o'ymakor qilib qilingan, buni atroflari ham o'ymakor bo'lgan. Sog'ob pichoqlarimiz bor. Qutilari bilan birga bularni ichida juda ham mushli ishlangan, bo'rkallali bo'lgan pichoqlar bor. Bular pustoy holatda. Lezvasi nerjaviy stol, gulmatlari toza babit, ruchkasi yong'oqdan ishlangan. Mushli ishlangan. Kim uchun chiroyli pichoqlar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Ismlarini yozib beramiz. Rasm tushirsa bo'ladi. Bular nerjaviy stol. Uchtasi 3 xil formada. Juda ham sovg'a bo'lib narsa bu. O'zlaringizga ishlatgan olsanglar ham bo'laveradi. Suvenir emas, kesadi ular. Qutilariga solib, chiroyli qilib qo'yib beramiz.